Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz, tinchmisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukur. Charchamayapsizlarmi? Aka, 212 modelimiz, off-road mashinamiz, buni ko'pchilik biladi. Bu mashinamizga 15 ming dollar chegirma berganmiz. Hozirgi kunda kelib bemalol har xil ketsalar bo'ladi. Barcha ranglaridan bor mashinamiz. Barcha ranglaridan bor. Xo'p, mashinamizda hozirgi kunda tan narxi 436 million 760 ming qilib beramiz. Mashinamiz texnik parametrlariga kelsak, ikki turbina, ya'ni 238 ta ot kuchi bo'ladi. Bu mashinamiz расход i 12 расход qiladi shahar ichida. 160 kamera, полоса удержания, yomg'ir datchigi, светодатчик, hamma funksiyalari bo'ladi. O'rindiqlarda обдув, обогрев, massajlarigacha bor. Rullari, o'rindiqlari там электронный bo'ladi. Monitordan xohlagan funksiyalarni bajarsangiz bo'ladi. Mashinamiz порог lari электронный bo'ladi. Mana, ko'rsatishingiz mumkin. Salon ichiga e'tibor bering. Zavodskiy o'zini akustikalari bilan jihozlangan, ya'ni subwoofer bo'ladi. И mashinamiz off-road основной yo'l tanlamasi hisoblanadi. И to'rtta balonda harakatlanadi. Hammasini o'zi настрой qilib, bemalol moslashtirsangiz bo'ladi.